Men shu topda buni hammasi tush bo'lib chiqishini xohladim. Qaniydi ko'zimni ochsam u bu azoblardan qutulib, xuddi yomon tush ko'rganday bo'lib qolsam. Bularni bari qachon boshlanganligi haqida azob chekib o'ylardim. Juda uzoq o'yladim. Odamning taqdiriga o'zgalar taqdiri ham ta'sir qilar ekan. Bunday holga tushishim qaysidir ma'noda bolaligimga borib taqaladi. Qaniydi vaqt mashinasi bo'lsa-yu, ortga qaytib hammasini boshidan boshlasang. Men birinchi navbatda ota-onamni ajrashib ketishiga yo'l qo'ymagan bo'lardim. O'lmas Rahmonovning fuqaro Muhabbat Rahmonova bilan ajralish haqidagi arizasi ko'rib chiqilib, sud qaror qiladi. Rahmonovlarning qonuniy nikohi bekor qilinsin. Rahmonovlarning farzandi bo'lmish O'ktam Rahmonov onasining qaramog'iga o'tadi. Qaror 10 kun ichida kuchga kiradi. Nega? Nega bekor qilinar ekan? Nega? Bo'ldi, o'lingni to'q. O'zingni qo'lga ol. Bo'ldi, avval o'zingni eplab ol. Bolani tashlab ketishga qanday haddi sig'di? Qarshi ichki qo'ldan chiqadi. Menda nima gunoh? O'chirib olsin. O'zingni opaman deb o'ylayapsanmi? Men ham ayolman. Yaxshi yashashni istayman. Oilada joyingni bilib yashashing kerak edi. Biroq shuni zo'rning gadosi bo'ladi ayol kishi. Nahotki shuni tushunmading. Mudammas ekansan. Xo'sh. Hammasi joyda. Tavsiyanomalaringiz yaxshi. Rektoringiz qo'ng'iroq qilganda, sizning ismingizni alohida e'tibor bilan ta'kidladi. Sizga savol. Nega advokatlik kasbini tanlagansiz? Nimaga aynan oila ishi bo'yicha? Hayotda nohaqliklar ko'p bo'ladi. Men shu nohaqlikka qarshi kurashmoqchiman. Hech kim haqsizlikdan azor ko'rishni istamayman. Bu kitobiy gaplarim sizga g'alati tuyulishi mumkin. Lekin ko'nglimdagi gap bu. Maqsadim, bu dunyoda yashar ekanman, kimnidir oilasini saqlab qolish, kimnidir hayotini to'g'ri yo'lga solish. Odamlar haqiqat yo'q deb aziyat chekishadi. Hayotdan butunlay bezib ketishadi. Men ular ko'nglida haqiqat adolat alangasi bo'lib qolmoqchiman. Siz shunaqa deb o'ylaysizmi? Bizni O'zbekistonda adolatsizliklar ko'pmi shunchalik? Yo'q. Men unday demoqchi emasman. Nohaqliklar, yovuz kuchlar chegara bilmaydi. Davlat, millat yo oila tanlanmaydi. Hamma joyda ham uchraydi. Dunyoda yaxshilar borligi uchun, ularni ezgu ishlari borligi uchun dunyo muvozanatda turibdi. Men ham ularni bor yo'g'i bir zarrasi bo'lmoqchiman. Yana shuni aytmoqchimanki, davlat bu oila degani. Mana yaqinda prezidentimizni advokatlar ishini rivojlantirish haqidagi farmonlari e'lon qilindi. Tabriklayman. Siz ishga qabul qilindingiz.
Murat, var mısın sınıfdaş? Ne kadar oturuyorsun? Mingil bo'ldi, ko'rishmaganimizga og'ayni. Tabriklayman. O'zing orzu qilgan Ablomov firmasiga ishga olishibdimi? Yo'q, bo'lmagan gap. Birinchidan, ishga kirganimga 6 oy bo'ldi. Ikkinchidan, Ablomov emas, G'ulomov. Nima farqi bor? Ablomovmi, Sholg'omovmi? Advokatlik firmasi yo'q har holda. Qani, kira qol. Nima bo'lganda ham omadingni bersin. Voy, zo'r remont qilsan, og'ayni. Ey qoyil. Kim Rajon? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisanmi? Yaxshimisiz? Yaxshi keldim. Rahmat, yaxshi. Ke o'tir. Oshingiz bir ham sog'inib turgandim o'zi. Qani, iloyim tinchlik xotirjamligini bersin. Alloh akbar. Alloh akbar. Tuzimisan? Rahmat. Yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? O'z yaxshimisiz? Rahmat. Dadang yaxshimi? Ha, rahmat. Dilfuza chi, Dilfuza yaxshimi? Oymam yaxshi yuribdi. Ha, yaxshi, yaxshi. O bolam. Ol. Osh taqil. Bugun birinchi ish kuning. Sinfdoshlaringni hammasini chaqir desam, yo'q deb turib olsa bo'ladimi? Ha, erkak kishi el yurtga qo'shilish kerak desam? Oyi. Bo'rtog'inga ayt. Tezroq uylansin. Oyi, hammasini eshitib turibman. Otasining fikri ham shunaqa. U oilada bitta o'g'il. Shuni ham tushuntir. Ha. Sizlarga o'xshab oilada ko'pchilik bo'lsa edi boshqa gap. Ha? Oldin o'qishga kiray dedi. Keyin o'qishini tugatay deb oyog'ini tirab turib oldi. Mana. Oyi, shuning uchun ham o'rtoqlarimni uyga chaqirgim kelmaydi-da. Mayli. Murodjon, sizlar yaxshi o'tiringlar. Xo'p. Mayli, men boring. Oshxonada ishlarim bor. Endi o'rta bilaman. Uylanish kerak. Futbolni qo'y. Qalay? Hididan taniyman, mutan keyin. Qancha jangni ko'rmadingmi? Qarashvor. Anna. Voy o'rta, qachon? Qana qilib? Uni-muni qo'yaver. Peshona teri bu. Garaj adashtirib qo'ymadingmi? O'tir, ketdik. Hazırlashmayapsanmi? O'tirsang-chi. Men ham katta bo'lsam advokat bo'laman. gap unda emas. Xafa bo'lma. Ba'zida oshirib yuborasan-da. Oshirib yuborib nima qilibman shunchalik? Navro'zda sinfdoshli yig'ildi. O'shanga keldingmi? Ishim bor edi. Ishxonamda hujjat tayyorlayotgandim. Ishim bor edi. Ha, shuni bir og'iz telefon qilib aytib qo'ysang bo'lardi. Ishim chiqib qoldi deb. Bo'pti. Shunday chiroyli manzarani tomosha qilishga xalaqit berma. Mayli. Nima bo'lganda ham seni yutug'ingdan xursandman.
Xo'p. Meni hujjatlarimga kim tegdi? Assalomu alaykum. Mana bu hujjatga kim tegdi? Boya siz ovqatlangani ketganingizda stolingizga o'tirdim. Qarasam kerakli hujjatlaringiz. Xatolari juda ko'p ekan. Shuning uchun qalam bilan chizib qo'ydim, deng? Yo'q, o'zim bilmagan holda. Oddiy xatolari ko'rinib turgani uchun. Siz kimsiz o'zi meni xatolarimni to'g'rilaydigan? Tilingiz muncha zahar? Muchalim ilon. Men chayonmikan deb o'ylabman. Bo'pti, boring, ishingizni qiling. Hech qayoqqa bormayman. E'tiboringiz uchun bugundan shu yerda ishlayman. Shohida, sen xafa bo'lma. U o'zi shunaqa yigit ekan. Kreslosiga o'tirib oladi, bir nimalarni valdiraydi. Taqvogan. O'zini katta xo'ja emas deb o'ylaydi u. Ha, institutda a'lochi bo'lgan bo'lsa o'ziga. Odamda birinchi navbatda muomala bo'lish kerak. Qale. Chi desa bo'ladi. Necha pul berishim kerak? Birinchi ish kuningga sog'i o'rinda qabul qilasan-da. Bu rasmni seni hurmating uchun olaman. Sevarani rosa xursand qiladigan bo'lsan-da. Shu desang, Sevara oxirgi paytlar yoqmay ketyapti-da. Oralaringda hammasi yaxshi edi-yu. Endi esa yaxshi emas. Kecha bir bo'yanib chiqibdi, endi qo'yaverasan. Surmagan narsasi qolmagan. Albastr bormi? Shpatlyovka bormi? Endi senga yoqay degandirdi. U bitta kollejni bitirgan bo'lsa, men oliy odamman. Oliy? Odam ham oliy nav bo'lar ekanmi? Oliy ma'lumotliman demoqchi edim. Har qalay, O'zbekistonda birinchi raqamli institutni bitirgan bo'lsam. Maqtan. Maqtan. Muncha maqtancha bo'lmasang. Mana shunaqa manmanliging tufayli hamma sinfdoshlardan ajralib qolgansan. Yo'q, haqiqat bo'lish kerakmi o'zi? Oliy ma'lumotlini hurmati bor. Bo'pti, bosh shortmi? Sen advokatchiga gap uqtirib bo'larmidi? Undan ko'ra Sevaran rasmiga qara. Chiroyli chiqqanini ko'ryapsanmi? Rahmatingga arzimaymanmi? Rahmatni ham so'rab olarkanmiz-da endi. Mayli, bechara mehnatkashli. Qilgan yaxshiliging uchun tushlik meni hisobimdan. Rozimisan? Rozimi? Bo'pti, ketdik. Agar o'sha peyzajni tugatib olsam, ko'rik tanlovda g'olib bo'lishim tayin. Gapimga ishonaver, bu aniq. Bunaqasi g'alib bo'lmagan. Bo'lmaydi deb. Ha. Haqiqat bo'lish kerak. Teng-tengi bilan. Nima? Meni xuddi shunaqa sevishib boy bo'lib yurishga haqqim yo'qmi? Hammasi o'zimning qo'limda. Hali shunday odam bo'layki, sinfdoshlarimning og'zi ochilib qolsin.
Men unga yana bitta shunaqa krossovka olib bering dedim. Meni eshityapsanmi? Buncha ko'p gapirasan, charchatvording-ku odamni. Bor-e. Gapir, nima deyotganding? Hech nima. Turing, yo'limiz bir ekan. Ketdik. Ishxonada ushlanib qopsiz-da. Qachon chiqarkansiz deb turgandik. Juda ham hazilkash ekansiz. Qayerda o'qigansiz? Qayerda bo'lardi? Institutda o'qigansiz, to'g'rimi? Otingiz ham Shohida. Peshonamga yozib qo'yilgan ekanmi? Bilsangiz, hamma advokatlar juda ham kuzatuvchan bo'lish kerak. Ayniqsa, qizlarni, shundaymi? Ayniqsa mahallasi, ishxonasi, yaqin atrofida demoqchi edim. Va xotirasi kuchli bo'lishi kerak. Qaysi kodeks, qaysi bo'lim, qaysi bob? Qaysi moddasi, qaysi bandi? Siz ham qolishmas ekansiz. Har qalay o'qidik. 4mi, 5mi? Xo'p, mayli. Rahmat. Mayli. Bo'pti. O'zingizchi? Yuribman endi. Bilasan-ku. Ishlaringiz o'xshadimi? Ha, yaxshi. O'kdam qilay. Ishga kirdimi? Rahmat. U ham yaxshi. Ha, ishga kirdi. Yo'g'i? Ha, advokatlik firmasiga. Shunaqa degin. Shunaqa. Unda gapim bor edi. Uydami? Mana o'zi ham kelib qoldi, hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dadang so'rayapti. Allo. Assalomu alaykum dada. Va alaykum. Yaxshimsan bolam? Barakalla o'g'il. Bo'lar ekan-u. Tabriklayman. Axiri niyating yetibsan-da. Rahmat dada. O'zingiz ishlaringiz yaxshimi? Bo'ladi. Shunaqa odam bo'lishni doim orzu qilganman. Xalqqa foydasi tegadigan kasbni egallaysan deb xohlagandim. Yaxshi. Bu yoqda ukalaringdan katta bo'lishyapti. Endi sen ham qarab turmassan? Mayli dada, uyda mehmon bor edi. Birpas turib gaplashsak bo'ladimi? Bo'shasam qo'ng'iroq qilarsan? Uyodagilarga salom deb qo'ying. Bo'pti, xayr.
Bolam. Otay nima demoqchi bo'lganini bildingmi? Prokuraturaga kirsang ko'karasan deyaptilar. Yo'q, unaqa emas. Tezroq uylansin demoqchi. Bilaman oyijon. Otamni o'rniga ham siz gapiryapsiz. Nimaga bunaqa o'jarsan-a? Senga baribir emasmi kim gapirgani? Nima otani gapi gap, onani gapi gap emasmi? A? Meni otam 15 yil oldin o'lgan. O'chira vazingni. Qachondan o'g'liga mehribon bo'lib qoldi? Tushunmadim. Institutda qiynalib kontraktni to'lolmay yurganimda qayerda edilar? Yoki siz to'shakka 2 yil mixlanib yotganingizda-chi? Ishga kirgunimcha bu gaplar yo'q edi. Endi paydo bo'lib qolib, o'g'lim o'g'lim deb qopdi. Odamlar o'zi shunaqa bo'ladi. Kimga omad kulsa, o'sha tomonga talpinadi. Hamma shunaqa. Meni to'g'ri tushuning, oyi. Bu haqiqat. Haqiqat esa achchiq bo'ladi. Men shuning uchun advokat bo'ldim. Endi bundan keyin sizni hech kimga xafa qildirib qo'ymayman. Mayli. Yaxshi dam oling, oyijon. Xo'shoshma. Men sen bilan hazillashayotganim yo'q bo'la. Tushundingmi? Bo'ldi shuncha kutganim. Ertaga yo'q. Sevarani uyiga borib, shartta oqligini olib kelaman. Uf, qo'ying oyi. Bo'lmaydi uningiz. Men o'zimga o'xshagan, o'qigan qizga uylanaman. Iye? Shu paytgacha juda ahil bo'lib, Tohir Zuhro bo'lib yuruvdilaring-ku? Nima bo'ldi? Uni ustiga qo'shni bo'lsak. Onasi yaxshi ayol. Onasini ko'rib qizini ol degan gap bor. Oyijon, sizga kelin kerakmi yo qulmi? Men sizga Sevaradan ham yaxshi kelin olib kelaman. Bilmadim. Shu oxirgi paytlar g'alati gaplar gapiradigan bo'lib qolgansan. Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi, gap bor. Bu nimaga? Ol. Uni mendan sovutishing uchun kerak bo'ladi. Bergan uzugimni, qolgan narsalarni ham ishqilib aytsang, hammasini o'zi tushunadi. Unutsin. Men aytganlarimni qilsang, seni rozi qilaman. Tushundingmi? Odamni xafa qilyapsan. Nima meni pulga sotiladi deb o'yladingmi? Men o'zimga o'xshagan o'qimishli qizga, to'g'risini aytaymi? Boy qizga uylanmoqchiman. U boy bo'lsa ham, juda ham kamtar. Unga uylanaman deb qo'ygansan. Shuncha yildan beri birgasanlar. Nima? Sinab ko'rmadingmi? Undan keyin sen nimani ham tushunarding? Voy, ola. Qo'y sen-chi. Kecha Shohidani uchrashuvga parkka olib borgandim. Aytdim-ku, birga ishlaymiz deb. Chiroyli, aqlli ketib borgan. Qo'lini yumshoqligini aytmaysanmi? Bir haftada shunchalik oshiq bo'lib qoldingmi? Uni ustiga hamkasbmiz. Birga ishlaymiz, birga yashaymiz, birgalikda advokatura ochamiz. Kelajakda hamma ishlarim u bilan bog'liq. Murod, meni xotinim o'qigan bo'lsin demoqchiman. Ikkalingni o'rtalaringa aytibdi ham tushmaganman. Hozir ham tushmayman. Borib o'zing aytasan. O'zim qanday aytaman?
اون ustiga gaplashgim ham kelmayapti u bilan. Ko'rgim ham yo'q. Je. Oshpizmi? Agar sen yaxshilikcha o'rtaga tushmasang, bundan ham battar bo'ladi. Sevarani qachonlardir sevgan bo'lsam ham uni so'kib tashlayman. Sendan hech narsa ketmaydi. Biron joyga borasan, bergan pulimdan ishlatib, boshini aylantirasan. Bilaman, hozir qizlar sar narsaga erib ketishadi. O'zi bag'ringa bosh qo'yadi. 2-3 kundan keyin uzuni menga olib kelasan. Keyin u seniki. Nima qilsang o'zing bilasan. Biz Shokida ikkimiz. Ko'rgani boramiz. Men ishlarim nima bo'ladi? Hujjatlaringmi? Ertaga to'g'rilab qo'yaman. O'yin qilmoqchimisan? O'yin bo'lganda ham zo'r o'yin. Sen uni boshini aylantirsang bo'ldi. Shu bahona sen unga erishasan. Men bo'lsam shohning qizi Shokidaga. Bu o'zingning hayoting. Lekin aytib qo'yay, birovning hayoti bilan o'ynash yaxshilikka olib kelmaydi. Omadingni bersin. Sevar, qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Ha, Murod, shukurlarda biznikiga serqatnov bo'lib qopsanmi? Sinfdoshlardan xabar olib tursa yomonmi? Avvallari yo'qlamaganingga aytaman-de. Ber, yordamlashib yuboraman. Oyim bilan dardlashadigan bo'lib qopsanmi? Qulog'imga bir nimalar chalindimi? Eshigin ham o'zingga o'xshagan qaysar ekan. Eshigini ochib berganing uchun rahmat. Mayli, yaxshi bor. Yaxshi qol. Mayli. Ay! Voy, Murod! Nima bo'ldi? Yuringa. Hozir. Voy. Bir pas chidab tur. Senga dori tayyorlab beraman. Faqat achchiqroq de. Seni qo'lingdan zahar bo'lsa ham ichaveraman. Tushunmadim? Nimani tushunmading? G'alati. Nimasi g'alati? Senda bunaqa gaplarni eshitish g'alati. Sevara qizim, eshigini ochib yubor. Baraka top. Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Mehrob, o'zi aslida bu gaplarni sizga aytish juda noqulay. Lekin aytishga majburman. Sevaraga aytishdan oldin sizga aytmoqchiman. Ularning o'rtasida bo'lib o'tgan gaplardan xabaringiz bor. Endi shu meni o'zga kuyov qilib olsangiz. Sevaracha. Sevara nima deydi? Sevara aytishdan oldin sizni fikringizni bilmoqchi edim. Unga munosibmanmi? Bilasiz, ishlayman. O'zim bilaman. Lekin Murodjon, umr savdosi hazil ish emas. Uyimdagilar nima deydi? Uyimdagilar? Uyimdagilar nima desam shu-da. Tovba. Odatda qizikiga yigit tarafdan onasi sovchilikka kelardi. Gaplashib olinardi. Xo'p. Ertaga yo. Sovchilarni yuboraman.
Ey kızlar, sizler beni hali yaşlı bilmiyorsunuz dedi. Benim içim tuğla kalan kaynağı kaynağı yatıptı. Hayal bir işle çıkmıyor. Kolesiyle bir zor açtı el bir şunu kur. Ben gücüdeyim bakalım. Hımmanı beni yüreğimle al. Ağabeyle genç kıynaklar geçsin. Fakat yan giremle gitmekin yanımda kal. Bu kal. Oktam, canım da gücüden bunun ayı gittik hele. Ne gülü bile taştırma gelsiniz? Siz ne gördünüz ki okşamıyorsunuz? Sen bir yerden mıklı yapsan. Bir akıyor, gebleş olamaz. Hazır geleme. Beni kütken. Aha. Mene. Uşağı manat yine. Mayla. Yakşı bar. O sen bilen ahir ki mertte gebleş olmakçı. Bu bilen gebleş ergen gebim yok. Bu ahir ki mertte yiyen. Keyin seni bezovta qilmaydi. Mayli. Hali. İşten ki. Chinor rost dedi. Nima bu? Bu doim uchrashadigan joyimiz bo'lib qoladi, ha? Shoshmay tur. Mana oxirgacha chizib olsam bo'ldi. To'ydan bir kun oldin qolganini chizamiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Unda senga bitta sovg'am bor. Mana shu uzukni barmog'ingga taqib qo'ymoqchiman. Qo'lingni ber. Yo'q. Voy nimaga? Buni atayin sen uchun olganman. Ke, taqib qo'y qoling, qo'lingni ber. Yo'q demas. Yo'q, yoqmay qolsin. Birinchi sovchilaringizni jo'natasiz, keyin taqasiz. Unda buni senga beraman-da. Sen buni o'zing taqib ol. Mayli, rahmat. Faqat hech kimga bermagin, xo'pmi? Xo'p. Aytgandek, o'qishlaring nima bo'lyapti? Bilmadim. Hali noma'lum. Bir to'xtamga kelganim yo'q. Nega chaqirtirding? Bir yil oldin shularni istaganmidik. Kitobiy gaplaringni yig'ishtirginda maqsadga o't. Siz tushunmayapsiz. Siz Men emas, hammasiga o'zing aybdorsan. Senga necha marta aytdim o'qigin deb. O'qimading. Meni gaplarim senga bir tiyin. Xullas, sen meni umuman hurmat qilmaysan. Bo'pti. Nima? O'qishga kirmasam sizni hurmat qilmagan bo'lamanmi? Qiz bola degan uydagilarni fikrini e'tiborga olishi kerakmi, yo'qmi? Undan tashqari o'qigan bo'lsam kollejda. Nahotki shular kamlik qilsa. Sizni Xo'sh, meni? Sizni xo'jayin chaqiryaptilar. Ha, bo'ldi, bo'ldi, hozir kiraman oldilariga.
ishlaringizni kuzatib yuribman. Ancha yaxshi. Ha, bugungi mijozimiz ham maqtadi. Kelajakda sizdan yaxshi rahbar chiqishi mumkinligini ko'ryapman. Shuning uchun sizga maslahat bermoqchiman. Uylanganmisiz? Yo'q, hali. Shoshmay to'g'ri qilgansiz. O'zimni hayotimdan kelib chiqib gapiryapman. Uylanganda ham o'qimishli, aqlli, o'zingizga munosib, o'ziga to'q oilani qiziga uylaning. O'qimagan qizga uylanmang. Bo'lmasa, mana menga o'xshab afsus chekib qolishingiz mumkin. Odamni boy yoki kambag'al bo'lishi. Yaxshi qiz. Kuzatib qo'yaman. Rahmat, shartmas. Men hazillashmayapman. Menga qarang, bir marta kuzatib qo'ydim. Ikkinchi marta ham kuzatib qo'ysam bo'ladi deb o'ylayapsizmi? A? Bunaqa deb o'ylaganim yo'q. Hech bo'lmasa, telefoningizni berarsiz? Telefon? Bugun bittasi qo'ng'iroq qilish kerak edi. Afsus. Yigitingiz bormi? Sizga shu kerakmi? Unda eshitib oling. Erim bor. Va ikkita bolam ham bor. Tushundingizmi? Bilsak bo'ladimi? Nimaga o'zingizni mendan olib qochasiz? Ishxonaga endi kelgan bo'lsak, ortiqcha gap-so'z kerak emas. Demak, ishxonadan tashqarida ko'rishib tursak bo'larkanda. Men unaqa demadim. Bo'ldi, men sizga barcha ishlaringizni hal qilib qo'yaman degandim-ku. Mana, hujjatlaringiz menda. Xo'jayiningiz bilan hammasini kelishib qo'ydik. Men u kishi bilan o'tirib gaplashdim. Mayli, qaytib kelsin uyga, dedi. Xo'p, ko'rib chiqaman. Mana shunaqa gaplar. Bo'ldi, men sizga necha marta aytdim, kenaya. Meni ajrashadigan xotinim yo'q deb yozib ketibdi. Bo'pti, gaplashib ko'ring. Gul uchun rahmat. Iltimos, faqat do'st bo'lib qolaylik. Do'stmish. Er-xotin bo'laylik deyilish kerak edi. Landi-landi. O'ktamjonning o'yini boshlandi. Hech kim gap otmayaptimi? Gap otganlarga tosh otaman. O'qigan qizlar mana shunisi bilan ajralib turishadi de. Gaplashsang mazza qilasan. Siz o'qigan o'qimaganligi bilan qiziqmasangiz kerak deb o'ylagandim. Sizga puli bo'lsa. Pul mul demang, iltimos.
Nima qilay, pulga allergiyam bo'lsa? Demak, puldorlarga ham allergiyangiz bor ekanda. Ha, ikki martalab. Omadim bor ekan. Meni otam oddiy usta edi. Kambag'alning bolasiman. Shuning uchun toshmalar toshib ketayotgan ekanda. Ha, shunaqa. Ofitsiant. Mendan baxtiyor odam yo'q. Boy bog'da uchib yurgan kapalak meni qo'limda. Menda yigitga yo'q deya olarmidi? Uni boshini shunday aylantirayki, o'zi birinchi bo'lib to'y haqida gapirsin. Qanday yashayman? Ayt oyu quyosh, yo'qotdim seni, yo'qotdim sirdosh. Ketmagan iltimos. Tokan hayot men uchun yo'q, endi bar bor. Taqdirimdan nolamayman, so'rab najot. Murod? O'lgan Murod, o'lgan. O, Murod. Ha? Bitta zo'r qiz bor, tanishtirib qo'yaymi? Qanaq qiz? Rayhon. Rayhon? U ko'p emas mabodo? Petrushkadir. Yomon ahmoq bo'lasan-da. Kulgi bo'lsa bo'ldi senga. Men qara. Qo'y sen shu qizlarni. Hammasi bosh og'ru. Xayoling chaqirtadi. To'ylaring. To'ying yaqin ekanmi? Yo'q, qachon? Menga ham aytib qo'yinglar, bexabar qolib ketmang. Ha, kulaver, kulaver. Ne qara? Nima qilasan shu yumaloqchani? Qaysi yumaloqcha? O'zingni go'llikka solma. Ishxonangdagi-chi? Ha.
Shohidani aytyapsanmi? Ha, Shohidani. Endi boyi qizi deb namuncha boyligiga yopishding. Sen u bilan bitta gaplashib ko'rsang, hammasini tushunib olasan. Nima unga uylanmoqchimisan? Bilmadim endi. O'zi nimadirkan. Bilmasang bilib qo'y. U senga munosib emas. Uni ko'zlari o'ynoqi. Mayli, uni qo'y. Bizning ishlar nima bo'lyapti? Bizning ishlami? Hammasi yaxshi. Ayting gapingizni. Shohida. Shu desam, menga tekib qo'ya qoling. Ikkalamiz. Agar men kambag'al qiz bo'lganimda ham shu gapni aytarmidingiz? Agar o'qimagan qiz bo'lganimda ham shunday dermidingiz? Nimaga unaqasiz, Shohida? Hamma gapni teskarisini o'ylaysiz. Shunaqaman. Tanishganimizga endi 6 oy bo'ldi. Siz chegaradan chiqib ketdingiz. Sen bu yerda nima qilib yuribsan? Gaplashib olaylik. Hammasi tugagan. Qanet filma. Tinch qo'y meni. Tashab ketsangiz o'zingizdan ko'ring. Menga baribir. Qani olimga qolasiz. Bilganingni qilmaysanmi? Bor jo'na, bu yerda boshqa qoringni ko'rsatma. O'sha iflos joylarga borib o'zimni sotaman. Ha, shunaqa. Yo'q, menga qara. Necha marta tushuntiray senga. Men o'zimga munosibini topdim, tushundingmi? Senga gapirib adashgan ekanman. Ko'zimga ko'rinmagan. Biluvdim shu yerdaligingni. Meni poylab yurishdan boshqa qiladigan ishing yo'qmi? Do'stim botqoqligiga botib ketar ekan-u, menda men o'tirar ekanman-da. Ma, ko'rib qo'y. Aytdim men senga. Uni ko'zlari o'ynoq edib. Sen ishonmading. Mana maqtagan qizing. Yo, sen buni o'zing yasagansan. Yo, sen buni o'zing yasagansan. Sen meni ko'ra olmayotganligingdan shunaqa ishlar qilib yuribsanmi endi? Men seni do'stim deb yuribman-a? Unda manavichi. Buni ham yasagandirman. Voy ablah. Shunchalik ham iching qoramiz seni. Meni baxtimni ko'ra olmasdan endi meni yo'limga qo'yib bo'lmoqchimisan? A? Rasmlaringni olgin-de, sur bu yerdan. Tushundingmi?
yıkıl dedim senge. Ben senge yıkıl dedim, çün mü? Sekin, sekin. Mahalleyni adaştırıp koydu mu diyeyim ben? O zaman adaşıp koymadıyım iş kılıp? Vah! Kevunda iki adaşken tanışıyorduk, ismim Şerdor. Ana o senin arkasından yürgen kızını kallığı mı? Düşün değil mi? Ben... Sen değil mi? Beni korkutkanı geldiğim mi? Düşünmedim. Hayt! Korkutkanı? Ben adam balasını korkutmayayım ben. Ev, yürekini soğurup olamanı iş değil mi? Al kulini, oy! Nema kıl olasan? Nema zor musan şunçalık? Gapır! O, ben seni... Ben seni bilmegendim de barligini. O, menge aitmegen ki o yaşka şu an. Ben gapır yapman onu uğruna. İşitme yapsam mı? Ha? Kar mısın? İşit yapsam mı? Yok. Yok. Düşün değil mi? Hı-hı. O kız menike. İşit yapsam mı? Kanı cöne. Kıra. Yakşılıkça gertleş bağganımız şu buladı. İşit değil mi? Ha? Şimdi sırpan buyurdan. Salom. Assalomu alaykum. Shokida qani? Meni bugun birinchi ish kunim. Hali hech kim bilan tanishganim yo'q. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Menga shu xonani berishdi. Ha. Tushunarli. Kechirasiz. Chaqaloq o'tgan telefon o'chirilgan. O'zimning telefonim o'chirilgan. Kechirasiz. Shokidani ko'rmadingizmi? Nima eshitmadingizmi? U bo'shab ketdi. Alo Murat. İşgal bor. Bitta qassobchi. Joyini bilmayman. Hozir ketidan kuzatib boraman. Ha. Bo'pti, boraman. Gaplashamiz. Thank you.
Alo, Murat. Men onu mahallesi geçe kuzatıp geldim. Hazır çarşıya da durup ben. Vay ablak. Bitti ozu bo'ladi bo'yla odum ha. Amayla. Qalaysan? Qalay. Nima, hamma bolalarni to'plab kelmadingmi? Nima? Gap bilan xalqi bo'lmaydimi bu masalani? Keyin sinfdoshligi seni problemang bor desam hech kim kelmaydi. Mayla, yur orqaga o'taylik. Qassoblar baquvvat bo'ladi. Ikkalamiz kuchimiz yetarmikan? Sen yonimda tursang bo'ldi. U yog'ini o'zim eplashtiraman. Ko'ryapsanmi? Hov, mana bu to'nkani. Sen nima bog'chadagi bolalarni qo'rqitmoqchimisan? Hozir orqasidan boramiz-da. E? To'xta, qayerga ketyapsan? Shoshmasang-chi. O'rta, olov bilan o'ynashmagin. Bana o Sherdor'u. Onu bütün şehir tanıydı. Şerilerini gördün mü? Ha? Be! Bilmesin bilip koy. Men olgim kim yaptı, çündeyim mi? Shohida, to'xta. Nega ishdan bo'shab ketding? Meni debmi? Shuni so'ragani keldingizmi? Yo'q. Nega qo'ng'iroq qilsam telefoningni olmayapsan? Kayfiyatim yo'q edi. Boring, keting. Mahallada meni 6 oydan beri, 6 oydan beri ketingdan yuribman. Nimaga o'rinli bir javob bermaysan? Nega? Sizga ishonmayman. Mengacha nechtasini aldab yurgandirsiz? Bo'lsa bordir. Lekin men senga uylanmoqchiman, tushunsang-chi. Nega bo'lmasa meni 6 oydan beri vaqtimni olding? Ha? Nega? Bunga o'zingiz aybdorsiz. Men do'stlikdan boshqa hech narsani va'da qilmaganman. Bu yog'iga orqamdan yurmang. Keting, boring. Nega unaqa qilyapman? Axir shunday bo'lishini o'zim xohlagan edim-ku. Yoki uni hali ham sevamanmi? Yo'q. Men eng yaqin do'stimni qilgan xiyonatiga shunday qilyapman. Axir u ham odam-ku. Uni bunchalik xor qilmaslik kerak edi. Tinchlikmi? Shungacha yetib bordingmi, it? Qiz bechorani nima qilding, maraz?
حالا اونگه اچی نسم همه شوزیم باشدین که حالا بوش من قمدم دیرسن ها؟ جاک نمگه تو ری اپسن نره تر خدا گوا اونگه قلم نیه تکیز گرم یا بالا کم دلگی نامرلم آتاس کم لگنی هیچ کم بلمیده اوز اینچه اونو باکره سقلماخ چم بدی آلی جناب لیقماخ چسنده تشلب کتگنی نکی آردینگی خرمه ادوکت تپردم سندگی ادوکت که خیگه ادوکت لگی بردین سین بر قز بختگی زامن بگنسن سین قزگی توغره چون ترب کتامه گنسن یعن ادوکت مش برینچ یورنده سندگی الارده جزالش گری نفرت لنمه سینده بلدیم خدا جزالسن سینه Üstümüzden kulgeni geldiniz mi? Yok. Yordam bergani keldim. Yordam? Qanaqa yordam berishingiz mumkin? Ertalabdan kechgacha xonaga quplab olib yig'lagan. Bolasini otasi kimligini ham aytmayapti. Ey xudoyim, ertaga otasi komandirovkadan kelsa nima deyman? Sevara. Ochgin eshikni, Sevara. Sevara. Och eshikni, iltimos, gapim bor senda. ertaga tayyorlanib tur. Doktor olib kelaman. Ha. Endi aqlingiz kirdimi? Ishingiz bo'lmasin. Men bolani saqlab qolmoqchiman. Kelib ketib ovora bo'lmang. Mayli, o'zing bilasan. Tamam. Endi orqaga yo'l yo'q. Bugun hammasini hal qilaman. U yo'q demaydi. Kerak bo'lsa, otasi bilan gaplashaman. Shohida. Sizga boshqa kelmang degandim-ku. Butun mahalla bo'ylab ketingdan kelayotganimga rahmating shumi? Minnatkash. Shuning uchun boshqa kelmang. Kemang, eshityapsizmi? Jo'nang bu yerdan. Sen aralashma, tushundingmi? Tushunmadingmi? Nima demoqchisan? Ha? Yaqinlashma menga. Sen shunaqa. Yaqinlashma dedim. O'ldiraman hozir. Bo'ldi qilinglar. Bo'ldi qilinglar. Aralashma. Qalaysan? Ha, jo'ja xoroz. Qalaysan endi? Ha? Aka, meni qo'yib yuboring. Iltimos, aka.
Anca aklın kirib qopdi mı? Ha? Şu gapingni kecha mahallada aytganingda edi. Hammasi boshqacha bo'lardi. Ha, nega angrayib qolding? Mana shu yerdan umuman qiz zotiga qara olmaydigan bo'lib chiqib ketasan. Seni bichib qo'yaman. Zotdor buqalarni hammasini bichib qo'yishadi. Xo'sh. Sen haqingda surishtirib chiqdim. Eshitishimcha bir qizni juvon mark qilgan emissan. Ha? Hamma ishni qilib qochib qolgansan, to'g'rimi? Qizni avval o'zingga ishontirib, keyin tashlab ketgansan. Ha? Xo'sh. Shunaqa bo'lganmi? Ha? Eslab ko'r. Ha? O qiz senga achiq qilib o'zini boshqa birovga topshirgan. Yana hech nima ko'rmaganday boshqasini ketidan itta ilakishi yuribsan, ha? Allo. Allo, kim bu? Ha? Ha? Nima? U menga qara kimsan o'zi? Nima qilay shukr bo'lsang. U menga qara shukr. Xudoga shukr qil telefonda gaplashib turganingga. Xo'sh. Bir qizni baxtsiz qilasan u, javobini bermay indamay ketaverasanmi? Ha? Uni baxtini kim qaytib beradi? Katta xolaymi? Ha? Unday qilmasligim kerak edi. Lekin uni o'zi aybdor. Uni ahmoqlik qilishga sen sababchisan. Agar erkak bo'lib sen to'g'ri tushuntirganingda edi, bu gaplar bo'lmas edi. Bitta qizi buzilib ketishini saqlab qolarding. To'g'ri o'tar. Bilasanmi, hamma narsa zerikishdan kelib chiqadi. Mana meni ham zeriktirding hozir. Qani? Birorta she'rmi? Hikoyami bir narsa aytib ber. Bir mazza qilaylik eshitib. Ha? Yo'q, yaxshi tez aytish aytib ber. Bilasanmi? Bilmaysizmi? Ha. Unda o'rgatib qo'yamiz. Eshit. Sherdor shaqqildoqni shildiratib shaqqillatdi. Ayt. Xo'sh, Sherdor. Xo'sh. Sherdor shaqqillatdi. Nimani shaqqillatdi? Shaqqildoqni shaqqillatdi. Shaqqildoqni shaqqillatdi. Qo'shib ayt. Sherdor shaqqildoqni shildiratib shaqqillatdi de. Ayt. Sherdor shaqqildoqni shildiratib shaqqillatdi. Sherdor shaqqildoqni shildiratib shaqqillatdi. Sherdor shaqqildoqni shildiratib shaqqillatdi. Sherdor shildiroqni shaqqillatib shaqqillatdi. Ekam shaqqillata olmading. Seni shaqqordim. Meni zo'r stanagim bor-da. Bu aparat nimaligini bilasanmi? Ha? Ha? Yo'q. Bilmaysanmi? Unda suyak maydalab, o anamunga o'xshagan itlarimni boqaman. Ale, ko'ryapsanmi ukam? Mana shunaqa boqaman itlarni, senlar yemagan go'sht bilan. Xo'sh.
mana shu bo'ladi senga. Xo'sh. Xo'p. Endi qo'lingni maydalaymiz. Yo'q, akajon. İltimos! Çünkü bu kıynelgenlerimiz onu kıynelgenin adına bir pul. Oh, ezelek! O balasını tutup çet yerine pul işlegeni ketmek için, bilesen mi? Hayırda buzuk kızlarına ihtiyaç katta bozsa o şey yok ha? Bu kimge minus? Onu aldap taşlap ketkenin için senge minus, bildin mi? Şunun gücün parmağını yedik de bitirsin. Yok, İltimos! O'zim qaytaraman uni. O'zim qaytaraman uni. O'zim unga boraman. Aka, o'zim oyog'ini o'paman. Iltimos, qo'yib yuboring aka. Qo'yib yuboring meni. Qo'yib yuboring meni. O'zim kechirim so'rayman. Oyog'ini o'paman. Uyidagida yotaman. Aka, hamma gunoh qiladi bu dunyoda. Aka, qo'yib yuboring iltimos. Qo'sh, hozir bu yerdan ketib qayoqqa borasan? Sevaranikiga. Eshitmadim. Sevaranikiga boraman. Sevaranikiga. Ay, yasha. Endi ishondim. Bo'ldi, tur o'rningdan. Tur. Bolam. Senga nima qildi? Oyi. Ertaga bir joyga borib kelishingiz kerak. Mayli. Qayoqqa? Kelinizni ko'rib kelasiz. Qayoqqa? Kim ikiga? Sevaralarnikiga. Nima? Bolam? Boshingga urasanmi uni? Otasi 2 yildan buyon chet eldan kelmayotgan bo'lsa, uni ustiga birovdan bola orttirib olganmish. Undan zo'r qizlar bor. Men o'zing xohlaganday o'qimishli, o'ziga to'q oiladan qizlar topib qo'yganman, bolam. Oyi.
Nega unaqa deysiz, oyi? O'qimagan bo'lsa, nima qildi? Baxtli bo'lish uchun o'qish shartmi? Men oyi hammasiga o'zim aybdorman. Nima? Bu nima deganing? Men aybdorman. U men tufayli shu ahvolga tushdi. Unga nisbatan nohaqlik qildim. Qanday qilib? Voy sharmanda. Meni taqdirim otamni taqdiriga o'xshab qolmasligini xohlagandim. Lekin sal qoldi shunday bo'lishiga. Xudo bergan baxtdan qochmoqchi edim. Boshqa baxtni izlayman deb bir uni baxtsiz qilib qo'ydim. Endi xohlaymizmi yo'qmi? Men Sevaraga uylanaman. Chunki meni hech kim o'sha qizdek yaxshi ko'ra olmaydi. Ko'zim ochildi, oyijon. Tavba qildim. Oyi, kechiring men, iltimos. Men bu urushda yengildim. Urush esa qurbonsiz bo'lmaydi. Odamzod o'zi shunaqa yaratilgan ekan. Boshi bir joyga qattiq urilmaguncha ko'zi ochilmas ekan. Menda ham shunday bo'ldi. Nima qilasan shu yumalochani? Shohidani aytyapsanmi? Ha, Shohidani. Bilmasang bilib qo'y. U senga munosib emas. Uni ko'zlari o'ynoqi. Aytdim men senga. Uni ko'zlari o'ynoqi deb. Sen ishonmading. Rasmlaringni olginda, sur bu yerdan, tushundingmi? Yiqoldim senga. Marras. Aka, bu narsa degandek bo'ldingizmi? Yo, aka, sizga emas. Hali anchami? Hozir, oxirgi shtrik qoldi. Bir ko'raychi. Mana. Sen? Ha, men. Kutmaganmiding? To'g'risini aytsam kutmagandim. Iflos, maraz, ablah. Kutdim, kerak emas. O'chir ovozingni. Kimsan o'zi, ha? Seni nima haqqing bor edi? Qanaqa qilib seni to'g'ri tushunay? Ikkalasiga ham osilibsan-ku, nomard. Hey, bo'ldi, bas. Jonimga tegib ketdi buni hammasi. Murod, ayting. Yo'q, nimani? Ayting, bilsin endi. Hozir vaqt emas. Nimani yana mendan bekityapsizlar? Gapir, men nimani bilishim kerak? Seni bos. Gapir! Aytasan menga hozir. U nima to'g'risida gapiryapti? O'zingni bos. Gapir! O'zingni bos. Gapirasan! Hozir aytasan, tushundingmi? Yoki sen gapir. Bos o'zingni! Bo'ldi.
O'tir. Sen ham o'tir. O'tir. O'zingga keldingmi? Gapir. Gapir, hamma gapingni. Unda eshit. Sen bu dunyoga haqiqat yog'dirmoqchi eding. O'zing esa aksini qilding. Esingdami? Birovni taqdir bilan o'yin qilish yaxshilikka olib kelmaydi degandim. Bilardim. Sevarani sevishingni. Qo'rqma. O'tir. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. U seni tashlab ketmoqchi. Topgani bormish. Ishonmayman. Odam fikri bir haftada o'zgarib ketishiga. Hozir u boshqacha bo'lib qolgan. U meni tashlab keta olmaydi. U xo'rlanishimga chida olmaydi. Tashlab keta olmaydi. Men uni yaxshi bilaman. Meni xor bo'lishimni ko'rib jimgina o'tira olmaydi. Men undan boshqa yigit bilan yashashni tasavvur qila olmayman. Yuragim sezyapti. U adashyapti. Shunaqa. U qiz seni qattiq sevarkan. Men bunga ishonch hosil qildim. Keyin unga yordam bermoqchi bo'ldim. Birinchi rejamni tuzib Shohidan oldiga bordim. Bo'ldi, tushundim. Hamma hujjatlaringiz tayyor bo'ldi. Ertaga. Bo'ldi, ertaga ko'rishamiz. Xo'p. Assalomu alaykum. Sizga kim kerak? Siz. Men uni to'g'ri yo'lga boshlamoqchiman. Bunda siz yordamingiz kerak. Ha, yordam berishimiz kerak. Bo'lmasa yaxshi ish bo'lmaydi. Axir men u o'ylaganchalik boy emasman. Unda u ko'rgan uychi. U dugonam uyi edi. Shunaqa dugoningiz uyiga har kuni kirib tursangiz yaxshi bo'lardi. Hali Sherdorni ham men yollaganman dersan. Afsuski ha. Qarasam bu ishlardan foyda chiqmayapti. Keyin ikkinchi rejamni tuzdim. Ha, repetitsiyadan hozir chiqdim. Dublyaj ketyapman. Ha, xo'p, bo'pti. Uni sal pastroq tushirib qo'ysak bo'lgani. Shundaymi? Meni qo'limdan kelmaydi. Men oddiy aktyorman. Aka, shuning uchun ham oldingizga keldim-da. Hozir. Mayli. Ertaga kelavering-chi. Gaplashib olamiz. Gapiyor. Bo'pti. Keyin Sherdor ishga soldim. Meni ishga chaqirgani esingdami? Allo. Alo, aka. O'rtoqlaringizni yig'ib tayyor turing, birpasdan keyin yoningizga boramiz. Yeah.
jinnimisan, u menga tashlanib qolsa-chi? Iya, xavotir olmang, yoningizda 4-ta 5-ta og'ayingiz bo'lsa bo'ldi. Bo'pti, hali ko'rishamiz. Obbo. Balki Sevarani ham Bokira dersan. Seni shu darajada qaysarligini bilmayman. Sherdora muncha foyda bermagandan keyin 3-chi rejamni tuzdim. Yostiq rejasi. Unda Mehrobani ko'z yoshlaricha. Mehrobami? Ular ham senga o'xshab laqqa ishonib o'tiribdilar. Bir pas qarg'adilar-u, lekin to'g'ri tushundilar. Nima? Hazillashdik? Afti kursin. Sen bilan alohida gaplashaman. Men siz haqingizda to'liq bilishimni shama qilgandim. Siz esa buni e'tiborsiz qoldirdingiz. Bularni qayoqdan bilasiz deb so'rashingiz kerak edi. Men siz haqingizda ikir-chikir ma'lumotlarni ham bilardim. Bu yerda sizdan olgan pullar. Faqat ozrog'ini ishlatgandim. Shuncha narsaga xarajat kerak-ku. Demak, buni hammasi o'yin degan? Bo'lmasam-chi, bu o'yinning ssenariysini o'zing yozding. Men senga rejissyorlik qildim. Do'stim, sen boylikni uzoqdan qidirding. Juda uzoqdan. Boylik esa mana bu yeringda. Va bu yeringda. Baxtingiz esa chinor ostida kutyapti. Meni kechir. Iltimos. Kechir. Bu uzukni qayerdan olding? O'zingiz hech kimga bermagin degandingiz-ku? Ha, Muroddan berib yuborganingchi.
Uzoq da o'zi keda. 10 yillaring tugadimi ish qilib? Bu sizga bog'liq. Thank you.